man ota onalarga murojaatim bor edida ota ona albatta yoshligidan o'sha farzandini yaxshi kasb egasi bo'lishini nima deydi niyat qilib bir ikki kasbga yo'naltirishga harakat qiladida baribir yoshligidan e, bolani kasbga yo'naltirishga harakat qilishadi man ota onalarga it sohasiga yo'naltirishlarini tavsiya qilardim chunki it sohasi bugungi kunda rivojlanib kelayotgan va yaxshi daromad beradigan soha hisoblanadi ya'ni bu yerda aqliy mehnat orqali a, pul topiladi va bugungi kunda o'sha oylik maoshlar bo'yicha taqqoslaydigan bo'lsak juda yam ko'p sohalarga nisbatan yuqori oylik to'lanadi ya'ni boshlang'ich oyliklari ham yuqori haq to'lanadigan hisoblanadi masalan hozirgi kunda o'zbekistonda it mutaxassislari endi it mutaxassis sifatida ishga kirgan mutaxassislar ikki uch milliondan boshlab oylik olishadi ya'ni bu dollar hisobida oladigan bo'lsak ikki yuz uch yuz dollardan boshlab bugungi kunda oylik olishadi masalan o'rtacha holatda bu o'n milliondan atrofida hisoblanadi bu endi o'n million atrofidagi mutaxassislar mana man oxirgi marta o'sha shogirdlarimiz bilan bir yig'ilish qilganimizda ularni o'sha oylik maoshlarini ba'zilaridan sha so'raganimizda то есть statistika uchunda qolganlariga ham nima qilaylik foydali maqsadida ulashaylik deganimizda o'sha o'n million o'n to'rt million atrofida oylik olayotgan mutaxassislarimiz bor bu bu mutaxassislarimiz o'sha ikki yil davomida erishdi bu natijaga ikki yil davomidagi erishgan natijalari deb uh, aytsak и undan ham ko'p o'sha ilmini o'stirib o'zi ustida ishlayotgan mutaxassislarimiz uh, undan ham yuqori oylik maoshlar olyapti va albatta o'zbekiston uh, sharoitidagi yaxshi to'lanadigan haqlardan biri hisoblanadi shuning uchun man ota onalarga murojaat uh, qilardim iltimos qilib qolardim o'sha o'z farzandingizni hozirdan uh, it mutaxassisi uh, bo'lish uchun o'sha sharoitlar yoki shu so'rab qolardim ars o'tishda ozgina qattiqqo'rroq deyishadi mani balki bu mana shu abituriyentlikdagi ustozlarimni metodikasiga qanaqadir ma'noda yondashishim bo'lsa kerak lekin buni o'ziga yarasha foydali tomonlari ko'p bo'lgan ya'ni o'quvchilar tomonidan qanaqadir ma'noda bugungi kundagi qandaydir ma'nodagi o'sha hurmatim ya'ni aytaylik shunaqa deb debsak hurmatimga sabab desak ham bo'ladi даже shunaqa o'quvchilarimiz bo'lgan hazillashishardida uyga vasifa bergan paytimda yigirma to'rt soat yigirma to'rt soatdan ham ko'proq uxlamasdan mana bitta darsimiz bo'lsa keyingi darsimgacha uyga vasifa berganman h qilmasa haydab haydab boraman deganmanda то есть imtihonlarimiz bo'lardi o't olmaganlar haydardikda haydab yuborardim ana shu paytda yigirma to'rt soat emas ekan manimcha shu qirq sakkiz soat bo'lsa kerakda qirq sakkiz soatgacha uxlamasdan keyingi darsgachada uy vazifa qilib chiqqan o'quvchimiz bo'lgan ekan bor o'zi aytib beryapti darsga deydi uch soatmi ikki soat qolganda endi endi uxlamay uxlamay o'sha uxlab qolaman dedi o'tirib uxlab qolibman deydida imtihon bo'ladigan kunga keyin kelganman deydi nasib qildi o'quvchimiz bitirib o'sha sha o'zimiz bilan bitta joydai ishlashga ishlashga to'g'ri kelib qolgan keyin shunda gapirib beradi o'quvchilardi bilasizmi qobiliyat bor hammasida lekin dangasalik ko'pda bizna o'quvchilarda mana shu dangasalikni yengishiga haligi o'zi yengish qiyin o'quvchilarimiz ko'pda dars berish jarayonida juda ko'p o'quvchilarni o'zi yengish qiyin bo'lgan shuning uchun qattiq qo'lligim orqali shu dangasalikni yengishga yordam beraman ya'ni talablarni qattiq talab qilaman va o'sha nima deydi talab qo'yaman va talablarni qabul qilib olaman qattiq qattiq va o'sha o'zidagi dangasalikni yengib o'sha o'zini qobiliyatlarini ochishiga qanaqadir ma'noda sabab sababchi yoki yordam beramanda mana shu ko'p foyda bergan bugungi kungacha yaxshi foyda berib keladi mana shu metodika bilan nima deydi ko'plab shogirdlar chiqarganmiz shu shogirdlarimizni manimcha asosiy nima deydi muvaffaqiyatikka erishish ya'ni o'zini iqtidorlarini ochilishini sabablari shu bo'lsa kerak deb o'ylayman